Əbir vətəndaşlar, Mahmud Can kanalının qatılı abunəçiləri. Dostlar, xuda oğlasa bugün hər daim dekistlər bilgən, tanıgən Aqsod Travel'ə gəldik dostlar. Birinci oyunda həməkə rəhmət, çünki komentariyanı okuyabdan komentari yazış yaptı. İmin Aqsod Travel'dan borib, ziyaratlarını qilib, xuda oğlasa keyingi yana borishimizga niyat qoyduk Mahmud Can. Zor, aytgandik şəraitləri çotki böyle yaptı da dostlar komentari yazış yaptı. İşən məsələ bundan olduğun videoyumuz, imin oşu Aqsod Travel akə bilən birgalikda qilgan videolarimiz komentariyasini ko'rsanglar, juda ham zo'r gaplar yozilgan, hammalarga mingdan ming rahmat do'stlar. Bugun xudo xolasa mana sizlar bilan 25-mart roza Ramazon oyida turibmiz do'stlar. Aka, o'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sizlar. Xudoga shukr, rahmat. Bir obunachilarga nima yangiliklarimiz bor, shib? Xudo xolasa obunachilarimizga Ramazon oyini oxirgi 10 kunligini Madina Munavvarada, Makka mukarramada kutib olsin. Yaxshi. Yaxshi niyatda xudo xolasa reyslarimizni ochib qo'yganmiz. Xudo xolasa 28-martga reyslarimiz bor. Hozir eng yaqin sana 28-martga bor aka. Xudo xolasa. Do'stlar, mana 3 kundan keyin, 4 kundan keyin inshaalloh Madinada ziyorat qilish niyat qilganlar bo'lsa, mana qisqa fursat ichida aytayapti akamiz, 28-mart kuniga o'sha do'stlar reyslarimiz bor. Nomerlarga telefon qilsa, murojaat qilsa, hammasini chiroyli qilib beradi. Videoni boshda aka men bitta narsani obunachilar bilan kelisha olmoqchiman. Hurmatli do'stlar, bitta narsa, qaranglar akajonlarim, sizlarga mana shu paytgacha bir 30, 40 yoki 50 ta video chiqardim uni temasi haqida. Ko'pchilik so'raydi, shuncha vaqtimni olding Mahmudjon, nimaga sen narxini aytmayapsan dedi. Mana shuni videoni boshda sizlarga tushuntirib qo'yay do'stlar. Qaranglar, bugun 25-mart do'stlar, 2024-yil hafta kuniga dushanba do'stlar. Bu videoni balki bugün ko'rayotganlar bordir do'stlar. Balki 28-mart kuni ko'rayotganlar bordir. Balki do'stlar keyingi yil ham chiqib qolishi mumkin. Balki bir oydan keyin ham bu videoni ko'rishlari mumkin do'stlar. Bu video o'chib ketmaydi, YouTube'da turadi. Demoqchi bo'lganim, masalan, men sizlarga hozir o'rtacha narx, masalan, 1000 dollar deb narx aytadigan bo'lsak, do'stlar, qaranglar. Bugunda o'zida viza narxi xullas hamma rasxatlar 1000 dollar bo'lsa, ertaga bu narx o'ynab qolishi mumkin yoki ko'tarilib yoki tushib qolishi mumkin. To'g'rimi? Albatta. Shuning uchun do'stlar, hozir biz narxini konkret ayta olmaymiz. Konkret narxni bilish uchun haqiqiy narxini, ta narxini bilish uchun do'stlar, shu nomerlarga telefon qilsanglar, akalarimiz любой время. O'sha 24-yil ham ashi, ash paytdagi narxni aytadi. Do'stlar, bir oydan keyin ham, 6 oydan keyin ham o'sha paytdagi narxni aytadi. Shuning uchun biz sizlarga do'stlar 1000 dollar, 1200 dollar, 800 dollar, 2000, 2500 dollar deya olmaymiz do'stlar. Ertagilar bu videoda masalan biz sizlarga 1500 dollar yoki 1100 dollar deb qo'ysak, sizlar bu videoni balki do'stlar 2 oydan keyin rekomendatsiyaga chiqib ko'rib qolsanglar, 2 oydan keyin narx do'stlar balki 2000 bo'lib ketar, balki 500 dollar bo'lib qolar. O'rtada keyin telefon qilib, mana shunaqa ko'rdim desa, yo'q, 500 dollar bo'lib qoldi, yo'q, 1800 dollar bo'lib qolsa, o'rtada biz yolg'onchi bo'lib qolamiz. Orada sizlarda yana notori fikr to'g'ri qaradi. Mahmudjon, sen mashinaga kelsan, notori ma'lumot berding, tudda sudda deb do'stlar. Shuning uchun narxni hozir bilmoqchi bo'lsangiz, hozirgi paytda qachon ko'rsanglar ham shu nomerga telefon qilsa, to'g'ri narxini aytib beradi do'stlar. O'zlar ham bir o'tirib olib, yaxshi o'ylab ko'rsanglar, men nima deyotganimni tushunib bo'ldilar o'sha. Aka, nima gaplar, nima yangiliklar bor endi? Umra ziyorati hozir roza Ramazon oyida qanaqa bo'lyapti sharoitlar u tomonda, iftorlik akalar, saharlik, shohda ma'lumotlar beryapsiz. Albatta, Ramazon oyida ovqatlari shu saharlik, iftorlik bo'lib qolgan, o'zbek milliy taomlari. Kim xohlagancha DPS deydimi, jaydarcha DPS kelib olib beradi. Safar mobaynida shu eli boshlarimiz hammasi birga borib, birga amallarni bajartirishadi. Xo'p, yangilik aytiladigan bo'lsa, oldingi videolarimizda aytganmiz, mehmonxona muammosi. Mehmonxonada Ramazondan oldingi reyslarimizda ishlayotgan mehmonxonalarimizni oraliq masofasi yaqin edi. Shu 1 km atrofida chiqardi. Hozir Ramazon oyida odamlarni oqimi ko'paygan hisobiga oldingi ishlayotgan mehmonxonalardan shartnomalar bekor bo'ldi-da, boshqa ikkita mehmonxonaga o'tdik. Lekin masofasi uzoqroq. Qancha endi? Xo'p, bittasi 3,5 kilometrlik, bittasi 7 kilometrlik. Aslida 7 kilometrlik gastinsamizda Makka mukarramada joylashgan katta anaqada gastinsa mehmonxona xonalari yangi. Borib kelgan ziyoratchilar xullas masofa ko'zga ko'rinmayapti. Xonalar yangi, hali hech kim kirib yashamagan. Hamma yo'q, sharoitlari zo'r. Transportdan muammosi yo'q deyapti. Gastinsa katta, 6 ta blokdan iborat gastinsa.
6 avtobus, 5 avtobus turadi pastlarni. Qaysi blokdan ziyorat chiqadigan bo'lsa, xohlagan avtobusga ketayotganiga chiqib bemalol ziyoratga yoki bomdod namoziga chiqib kelsa bo'laveradi. Bunda muammo yo'q transportda. Tushunarli. Hurmatli akalar, ko'rib turganlaringizdek, xudo xohlasa mana endi aka ko'pchilik yana savol berishi mumkin. Umra ziyorati davri qaysi davrgacha? Endi o'zidan qolar gap yo'q. Yaqin o'sha haj mavsumi boshlanadi. Qaysi oylarga ulgurib qolsak bo'ladi deganlarga nima deymiz? Xo'p, Saudiya uji boshlangan. Hozir ziyoratlarimiz, sayohatlarimiz yo'q. Sababi borgan ziyoratchilar faqat ibodat qilyapti. Roza tutyapti, taroveh shu borib namozini o'qiyapti, boshqa qilyapti. Madina Munavvarada ham, Makka Mukarramada ham sayohatlar yo'q hozir. Ya'niki o'sha xurmo bog'i, shu shunga o'xshash narsalar yo'q. U umuman hammasini bir qilib aytganda sayohat yo'q. Madina Munavvarada ham, Makka Mukarramada ham. Sababi aytib o'tganingizdek, katta hajga tayyorgarlik boshlangan. Shunda Saudiya Arabistoni shirkatlar bilan kelishilgan holda avtobuslar bermayapti hozir. Shu, lekin ziyoratchilarga shuni aytib o'tish kerak. Misol uchun ziyoratchilar men imni chiqishim kerak. Bu xurmo bog'iga borishim kerak, Uhud tog'i shularga chiqishim kerak desa, u yerda 50 boshi bo'ladi, 50 boshga murojaat qilishadi. 10 ta, 20 ta guruhdagi hammani transportini o'zlari yo'l haqqini o'zlari to'laydi. Menimcha 20 realmi, 25 real shunaqa. O'zlaridan transport qilib chiqib kelishyapti hozirgi kunda. Tushunarli. I ravza masalasi. Ravza masalasidan ham ko'p savol bo'ladi. Ravza masalasi hozirgi paytga kelib Saudiyada yana qanaqadir cheklov bo'lgan ayollar uchun. Butun bitta bizda emas, butun Saudiya butun musulmonlar ayollarga cheklov qo'yib qo'ygan. Ravza masalasida erkaklarga tasriha chiqyapti, erkaklar kirib chiqyapti, ayollarga ruxsat yo'q. Lekin Alloh taolo yo'llarni ochib, tasrihasiz ham kirib chiqyapti lekin ayollarimiz. Shunaqa. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar va yana bitta narsa, biz hozir Andijon viloyatida turgan bo'lsak, buzgan faqat andijonliklar emas, balki do'stlar O'zbekiston Respublikasi, Qirg'iziston, Tojikiston Respublikasidan umra ziyoratini amalga oshirmoqchi bo'lgan ziyoratchilarimiz uchun do'stlar, xudo xohlasa fuqarolarimiz uchun muammosi yo'q. Bemalol murojaat qilsalar, nomerlarga butun O'zbekiston bo'ylab jo'nataveramiz, kelaverasiz, chiroyli qilib arzon narxlarda kelishilgan holati do'stlar. Mahmudjon kanaldan oldim deyish unutmanglar, chiroyli qilib sizlarga chegirmasini qilib beradi do'stlar. Agarda bizni kanaldan ko'rib bo'lgan va chegirmalarga ega bo'lgan obunachilarimiz albatta ko'rib turganmiz, kommentariyaga do'stlarim yozib qo'yinglar, chiroyli qilib, mushkin qilib sizlarga paketlarni tushuntirib beramiz. Va do'stlar, hozirgi kunda ko'pchilik o'sha ota-onasini jo'natmoqchi bo'lganlarga hamma videoyimda aytayapman, imkon qadar ota-onalar yoshligi paytida, endi masalan kimdir niyat qiladi, "Ada borib keling desa, o'g'lim 60 yoshga kirey, yubileyni yosh 50 yoshga kirey, buni ishimni qo'ray, qo'y bugun buni ukeni uylab olay, buni mana qag'amdan qutirib olay, hali tayyor emasman" deganlarga imkon qadar ota-onangizni yoshligida, baquvvatligida, energiyasi borligida jo'natib olsalar, u yerda ham maza qilib ibodatlar qilib beradi. Yoki yosh o'tib qolgan bo'lsa, 70 yosh, 60 yosh, 65 yosh bo'lsa, do'stlar, o'zlar birga borib, birga ziyoratlar qilib kelishinglar so'rab qolaman. Sababini bundan oldingi videolarda ko'p bu yerda ham aytganman, boshqa travellarda ham aytganman do'stlar, shuning uchun harakat qilinglar. Hozir imkon bor ekan, foydalanib qo'yinglar, ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi do'stlar. Bundan keyin masalan 28-mart, uje aprelga ham xudo xohlasa paketlar bor ekan. Aprel, har yangi oydan xudo xohlasa har 5 kunda reysimiz bo'ladi. Hozirchi. Hozir 28-dan keyin 6-chiga mo'ljallab turibmiz reysimiz. 6-aprelga bog'liq xudo xohlasa. Gap yo'q. Bemalol keyin masalan aka, buni samolyotda necha soat uchirishlari shu haqida ma'lumot berib qo'ying, ko'pchilik so'rashyapti. Samolyotda endi bizda hozir ikkita yo'nalishda uchyapti. Toshkent Jidda, Toshkent Madina reysida uchyapti. Samolyot Toshkent Jidda yo'nalishida ham, Toshkent Madina yo'nalishida ham aniq hisoblab ko'rmaganman, lekin 6 soat bilan 5 soat o'rtasida uchadi. 5 soatdan oshiq uchadi samolyot. Tushunarli, mana do'stlar, bemalol murojaat qilasiz. Va o'sha aytib o'tilgandek, hamma to'lovlar qilingandan keyin do'stlar, vizalar chiqqandan keyin hammalarni o'sha mingboshi aeroportda kutib oladi. Yo'ldan tushganlardan keyin 50 bosh kutib oladi o'zimizni. O'zimizda 50 bosh bilan uchadi. Uchadi, u yerda 1000 bosh kutib oladi, keyin 100 boshi, 50 boshi, xullas hammasi ketgankiz ziyoratchilarimiz do'stlar. O'sha maxsus shaxslar tomonidan boshqariladi, yo'llanmalar beriladi, ko'nikmalar beriladi. Kerak bo'lsa, masalan, kimdir dollar olib u yerdan sovg'a-salom olmoqchi bo'lganlarga banklargacha birga borib do'stlar,
dollarını real yani o'zini o'sa o'sha Arabistonning milliy valyutasiga almashtirishga yordam beradi. Bu yo'lni ko'ngil to'qqilar. To'g'ri. Ovqatlar bor akalar, Marg'ilonli akalarimiz o'zbek milliy taomlari bilan zo'r qilib do'palar bilan qimirat o'rtoqlar va yotoqxonamiz o'sha 4 kishilikka mo'ljallangan, sochiq, pochiq ham yo'q, shampungacha beradi do'stlar. Sizlar lekin bitta tish pasta cho'tka olinglar. Shuni bermaydi mehmonxona, lekin mehmonxonaning atrofida nima ko'p do'stlar, magazinlar ko'p, magazinlarda mavsumlar bo'laradi. O'zimizdan olib kelsalar ham bo'laradi. Pasta tish cho'tkani olinglar. Qolgan hammasi shampun, pampun, qopol qilib aytganda hojatxonani qog'ozgacha sizlarga beradi. O'sha Bangladeshli bolalar xizmat ko'rsatadi. O'zbekchani bilib olgan, ko'ngil to'qqilar, nima ekan, nima so'z deb o'zbekchani hammasini bilib, moshina qilib sizlarga nima deydi, xizmat ko'rsatadi do'stlar. Akim, katta haj mavsumidan keyingi qaysi oylarga masalan pul to'plab tursa bo'ladi obunachilarimiz? Katta hajdan keyin o'zlari hisoblasin. Misol uchun katta haj boshlangandan keyin 1 oydan keyin uje umra safari boshlanadi. Katta hajga doir chiqaradigan sanalarda uje katta haj boshlanishiga umra viza berishni to'xtatadi. Shunda ham ogoh bo'lish kerak. Yurtdoshlarimizga shuni eslatib o'tish kerak. Umra safari katta hajga boshlanganda umra safariga jo'natilgan tur firmalarida umra viza berishi to'xtatadi Saudiya Arabistonida. Turistik viza berishi mumkin, boshqa berishi mumkin. O'tgan yilgi holat odamlar hammasi pul topshirib qo'ygan, boshqa bo'lgan, vizasi chiqmasdan aeroportda qolib ketgan. Juda ko'pchilik qolib ketgan. Nimadan shu aka? Masalan, ko'pchilik masalan umraga deb turib pul to'lab qo'ygan, to'g'rimi? Albatta. Pul to'lab qo'ygandan keyin Arabistonda umra safari uchun vizani bermay qo'ygan. Shu bilan qolib ketgan odamlar. Qolib ketganlar, shunaqa bo'lgan. Aeroportlardan qaytib kelishgan. Endi u misol uchun bizga o'xshagan tur firmalar bor. Shular sal nima desam, vijdonan ishlasa, vijdonan ishlab odamlarga to'g'ri tushunchani yolg'on gapirmasdan, har xil fake xabarlarga ishonmasdan, o'tgan yil ham shunaqa bo'lgan. Umra viza berar ekan, 1 hafta qoldi yoki 5 kun qoldi. Saudiya vaholanki umra viza berishni to'xtatdi. Oxirgi marta adashmasam bizning firmamiz bizga pasportlarni topshirib qo'ygan, hali 1 so'm pul bermagan odamlarga viza chiqarib qo'yganmizda biz. Keyin reyslarimizda 1 kun, 2 kun o'zgarishlar bo'lganda, hattoki odamlar kelib urush janjal qilgan, boshqa qilgan, tushuntirayotganmiz, ha, biz ana. Lekin sizlar uni aldamagansiz. Yo'q, aldamaganmiz. Ash qo'shnisi aeroportga borgan, bizniki aeroportga bormasdan biz oldimizga kelgan, qo'liga vizasini beryapmiz, pasportini beryapmiz. U vizani biz o'zimiz pul to'lab chiqarganmiz. Hali odam 1 so'm pul bermagan. Kelib urush janjal qilgan, keyin boshqa firmadan ketaman degan, vizani pulini bermayman deb chiqib ketgan. Keyin 1 soat, 2 soatdan keyin yig'lab qaytib kelgan, ishani, yig'lab qaytib kelgan, meni uzr kechiringlar, meni ketkizinglar deb. Endi hammada har xil vaziyat, shuning uchun yurtdoshlarimizdan iltimos qilib qo'ygan bo'lardik, har xil xabarlarga ishonmanglar. Bitta odam, bitta tur firma yomon bo'lsa, hammasi yomon degani emas. Guruch kurmaksiz bo'lmaydi. Hamma firmaning o'zini ishlash tartibi bo'ladi. Shunaqa. Yana yurtdoshlarimizga eslatib o'taman, qayta-qayta har bitta odamga kelganda gaplashib tushuntirib aytaman, umra safariga xoh o'zingiz, xoh ota-onangiz, xoh qarindosh urug'ingiz kimni jo'natishdan qat'iy nazar, dori-darmon olsin o'zlariga. Bo'pti, xo'p deydi, yana olmaydida, keyin yoqda ozgina zamzam suv ichgandan keyin yoqda faqat shu tomoqdan angina ishadi yoki tomoqdan xoh almashgan grip. Oddiy parashok olsa o'zimizdan. Endi biz o'zimiz jo'natamiz. Ya'ni uncha odamga yetkazib berishni o'zi bo'lmaydi-da. To'g'ri, to'g'ri. Senlarda doktoring yo'q ekan, doring yo'q ekan, tabiiy yo'l bilan davolaysanmi? Yo'q. Biz aytamiz, har birta kelgan odamga aytamiz, olinglar dori, ular olmaydi. Oddiy parashoklar bilan ish bitadi. To'g'ri aytdingiz aka. Do'stlar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Birinchi mavzu o'sha aldanib qolmanglar do'stlar. Ko'rib yurgan, kuzatib yurgan, bilib yurgan firmalar do'stlar yoki qarindoshlarimiz borib turgan firmalarda so'rab surishtirib keyin pul topshiringlar do'stlar. Soddalik qilmanglar, aldanib qolmanglar. 1 so'm pul topishda o'zi qiyin bo'lyapti do'stlar. Va ikkinchi mavzu bu o'sha shaxsan men borganimda ham do'stlar, o'sha Madinada uncha bilinmaydi havo almashgani, Madinada kak O'zbekistonda yuraveras. Makkaga borgandan keyin uje haramga qatnashni boshlaganlardan keyin o'sha Ka'batulloh atrofida polni binolar bor, binolar tagiga konditsioner 24 soat ishlab yotadi do'stlar. Masalan, men soqatib ketdim, o'chirib qo'ying deyolmaysizlar. Buni ham u kanser o'zimizga o'xshagan mana Arter, Avalon, Pavlonda qamas do'stlar, ular o'sha maxsus
şifrlar o'rnatilgan. Xullas umuman dahshat. Endi dahshat degani zo'r masalan. U yoqda bilasizlar issiq kuchli ko'pchilik akalarimiz hali issiq havodan tellab kirib, konsentratsiya tayda o'tirib qoladi. Kimdir hech narsa qilmaydi, o'tiraveraman deydi, baribir ibodat qilish kerak do'stlar. Shuning uchun o'zlaringizga ehtiyot qilib qo'yinglar. Asosiysi iloji bo'lsa, issiqroq kiyim olinglar. Qachonki uni kiyasiz, o'sha haramning ichiga kirganlarda jenfer, penfer yoki shapka olib kiyosir bo'laveradi. Bemalol. Bungacha qo'linglarni ushlab ketaverasiz. Avtobuslarda ham dahshat konditsionerda akalar. Shuning uchun sizlarga maslahat, dori darmonda olinglar akalar. Lichiniya qilayotganlar, lichiniyalarni yaxshi qilib sog'lom bo'lib borlar akalar u yerga. O'sha grippga, bosh og'rig'iga, yo'tal-potal hammasiga dori darmonda olib bemalol ziyoratni amalga oshirib kelsalar bo'ladi. Do'stlar, menimcha videoyimiz xudo xolasa foydali, manfaatli, oilaviy ko'rib o'tiradigan video do'stlar, bemalol ota-ona bola-chaqa bilan foydali video. Shuning uchun videoga like bosib qo'yib, kanalga obuna bo'lsa juda ham xursand bo'lardik. Aka, nima deysiz endi siz videoning oxirida? Albatta, endi videoda oxirida yana bitta narsani eslab o'tib ketmoqchiman. Sababi videoda juda ko'pchilik ko'rishadi. Hamma narsa internet bo'lib ketgan. Yurtdoshlarimizdan umra safariga jo'natmoqchi bo'lgan, meni eshitib turgan barcha insonlar eshitib turgan bo'lsa, umra safariga jo'nab ketayotgan odamni salomatligiga ozgina e'tibor berish kerak. Misol uchun ruhiy kasal, misol uchun davlinasi bor, sahri bor yoki qanaqadir kasalligi bor odamlarni to'g'ri endi Alloh shifo beradi u taraflarda shuni niyat qilib borishadi, lekin bizga aytib qo'ygani ma'qulroq. Har bitta bizga emas, butun hamma biz O'zbekiston eshitayotgan bo'lsa, har bitta odam misol uchun otasini yoki qizini qaysidir kasalligi bo'lsa bizga aytib qo'ygani ma'qul. Sababi biz ishchi guruhga tayinlab qo'yamiz, yerda alohida xona qilish mumkin yoki boshqa bo'lishi mumkin. Shu nima desam bo'ladi. Oldindan aytib qo'ygani bizga ma'qulroqda, sababi yonidagi ziyoratchilarni ham ziyoratlari xotirjam, ko'ngli xotirjam ibodat qilishlari uchun biz yerda sharoit hozirlab qo'yamizda. Shuni aytib o'tmoqchimanki, qanaqa misol uchun ota-onangiz, singlingiz, akangiz, ukangiz, xolangiz farqi yo'q. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, surunkali kasali bo'lsa iloji boricha aytib o'tganinglar ma'qul. Unga qarab biz sharoitlar yaratib qo'yamiz. Tushunarli. Hurmatli do'stlar, menimcha videolar foydali, aytib o'tirgandek, albatta kanalga obuna bo'linglar. Yana qanaqa savollar bo'lsa, qaysi kuni, qaysi yilda ko'rishlardan qat'iy nazar, bu videoyimiz umuman ochmaydi. Shu yerda nomer qoldirganman, ikkita nomer, bemalol telefon qo'yinglar. Narxlar bilan batafsil tanishasizlar, sharoitlar bilan do'stlar, kerak bo'lsa, ushbu firma orqali borib kelgan fuqarolarimizga vatandoshlarimizga telefonlarini bir-birini aloqalashib bemalol gaplashtirib ham qo'yaveradi. Eslab qo'yinglar, ogoh bo'linglar do'stlar, videoyimizni hammasini ko'rganlar uchun rahmat. O'zbekiston Respublikasi bo'yicha xizmat ko'rsatamiz. Ko'ngil to'q qilib Qoraqalpog'iston Respublikasidan bo'lmaysizlar, nomerlarga murojaat qilsangiz, oilaviy ota-onalar bilan birgalikda umra ziyorat amalga oshirishga